Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri harkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamarrahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Azizler, sizler bilen alıp barayatken saadetli aile türkümü sohbetlerimizde devam ettirişten gayet memnunumuz. Bu imkaniyetini siz bilen bizge ata kılgen Allah Subhanahu ve Teala'ya teşekkürlerimizi, şükürlerimizi takdim kılamız. Nikah, aile kuruş barası da gapırırlar iken, bizi dinimizde mumun musulman erkek ayarlarına Kur'an-ı Kerim ayetleri bilen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetleri bilen nikahke targıp kılış, çarlaş, ularını nikahke kızıktırış, bu iş saadet menbelerden bir menbe ekelliğine çüntürüş bilen kifayelenip kalınmagan. Belki nikahını, hareketini kılış, aile kuruşke emali tarzda otuş manasida çare tedbirler ham görülgen. Bu arada bizi dinimizde iş başılarga, yani ki vayaga yetken yigit kızlarını valiyyul emirlerige, birinci oranda ata analarige, ularının oranını basıvçı kişilerge, cemiyetteki yetekçi kişilerge, mazkur yaşlarını ailelik kılıp nikahlap koyuş, vazife kılıp yüklengen. Çünkü kuruk targıbat bilen, çüntürüş bilen, kızıktırış bilen iş tamamıyla ahiriyeti yetmeye kalışı mümkün. Çünkü yaş yigit kızlar yaşlıgıya varıp, oyun kürlüğüge verilip, ehemmiyetsizlik bilen karab, nikahını, aile kuruşunu, keçke sürüşleri, yakı bu türlü ondan baş tartıp kalışları ihtimali hem var. Şunun için aile kurgan, aile kurgan, aile tutgan, oşa balalarını topup katta kılgan ata analarga, ularının ornunu başıvçı kişilerge, cemiyetteki yetekçi kişilerge, nikahsız yürgerlerini nikahla koyuş vazifesi tapşırırga. Bu barada en asası hüccet, delil, Kur'an-ı Kerim'in ayeti baladı. Allah Subhanahu ve Teala merhamet kılıp eytede. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم أشبه آيات كريمة ده Allah Subhanahu ve Teala iş başılarga, ata analarga, ularının ornunu basıvçı kişilerge, cemiyetteki yetekçi dairelerge hitap kılıp, amr ferman kılıp eytedi ki, sizlerden nikahsızlarını nikahla koyun. Ayyama deb kirgen ayetteki söz, Arapça ayyim sözünün cemi. Ayyim degani erkek bo'lsin, ayol bo'lsin, oila qurmay yurgan kishiga aytiladi. Ya'ni oilasiz nikohda bo'lmagan shaxs ayyim deyiladi. Ana bu oyatda demak Alloh taolo sizlardan nikohsiz yurgan, oila qurmay yurgan erkak ayollarni, yigit qizlarni nikohlab qo'ying degan buyruqni qilmoqda. Allohning amri esa bajarilishi maqlub bo'lgan ishdan bo'ladi. Ana o'shaning uchun, ota-onalar, ishboshilar, valiyil amirlar bu ishni bajarishlari maqlubdir. Alloh ana shu oyat karimani davomida aytayaptiki, va qulu cho'rilaringizdan ahli solihlarini ham. Agar kambag'al bo'lsa, Alloh ularını o'z fazlidan boy qilur. Alloh qamrovi keng va har bir narsani biluvchi zotdir.
Mana shu oyatga amal qilaroq musulmon ummati o'zining dastlabki kunlaridan boshlab hozirgacha ummatdagi ota-onalar, ularning o'rnini bosuvchi kishilar, voyaga yetgan farzandlarini, yaqinlarini uylab, joylab, nikohlab, oilalik qilib qo'yishni o'zlarini muqaddas burchlari deb keladilar. Nima uchun bu narsalar ota-ona va ishboshilarga topshirildi? Chunki endigina balog'at yoshiga yetgan yosh yigit-qizlarni oila to'g'risida, oila qurish borasida tajribalari, ilmlari bo'lmaydi. Chunki ular endi voyaga yetdi, oila degan va uni qurish kerak degan tushunchani endigina eshitib, bilib, hayollariga kelib turibdi. Bu borada ularni hali ilmi yetishmaydi, tajribalari yo'q. O'zlariga qo'yib qo'ysa, avval aytilganidek, bu ishga amal qilmay yurishlari ham mumkin, yoki tajribasizlik qilib, noto'g'ri harakatlar qilib, oilani noto'g'ri qurib, keyin afsus nadomatga duchor bo'lib qolishlari ham mumkin. Ana shu e'tibordan mas'ul kishilar kattalar bo'ladi. Oila qurgan, shu oila qurishi kerak bo'lgan yigit-qizlarni tuqqan, ularni boqqan, oila nimaligini yaxshi biladigan, oila qurishni sirlarini boshlaridan kechirgan insonlar mana shunga demak qo'l urishlari kerak. Ana bolalarni ota-onadagi haqlaridan eng so'nggisi ham shu hisoblanadi. Har bir ota-ona bolasidan bolasini haqqini ado qilib keladi-da, oxiri o'sha qizini chiqarib, o'g'lini uylantirib, endi qutuldim deydi. Ya'ni shariat bolasiga nisbatan unga yuklagan vazifalarni ado etib bo'lgani shu bilan bilinadi. Ana ota-onalar bu ishni doim qilishib kelgan, bundan keyin ham qilishadi, qilishmoqda ham. Oyatni davomida qulu cho'ralaringizdan ahli solihlarini ham uylab qo'ying, deyaptilar. Bu oyati karima nozil bo'lgan paytda butun dunyoda qullik tuzumi hukm surar edi. Odamlardan ba'zilari qul cho'ri bo'lsa, ko'pchiliklari hoja bo'lar edilar, quldor bo'lar edilar. Qullarning hurriyati erki o'zida emas edi. Xo'jayinni ixtiyoridagi kishilar hisoblanar edilar. Ana Alloh taolo o'sha o'z erkiga ega bo'lmagan qulu cho'rilarni ham uylab, nikohlab qo'yishni ularning xo'jalariga, egalariga topshirmoqda. Nima uchun? Chunki nikoh qobiliyatiga ega bo'lgan, nikohga rag'bati bo'la turib, nikohlanmay yurgan yosh kishilar oyog'i toyishi, adashishi, zinoga yurib qo'yish holati bor. Ana o'shanda ular o'z shaxslariga ham va o'zlari yashab turgan jamiyatga ham katta zarar keltirgan bo'ladilar. Shuning uchun Alloh taolo ularni ham uylab, joylab, halol pok ravishda oila og'ushida yashashini ta'minlashni talab qilmoqda. Oyatni keyingi jumlasi agar kambag'al bo'lsalar Alloh taolo ularni o'zi fazlidan boy qilur degani oila qurishda turli bahonalarni qilmaslik kerakligiga ishoradir. Odatda kimlarnidir oilaga chaqirilsa pulim kam, molim yo'q, u bo'ldi, bu bo'ldi degan bahonalarni qilishga o'tadilar. Ana shu bahonalar ham bo'lmasa kerak. Alloh taolo aytayaptiki, kambag'al bo'lsa ham nikohlanaversin. Alloh o'z fazlidan ularni boy qilib qo'ysa ajab emas. Haqiqatan voqelikda qaraydigan bo'lsak ham, yoshlik qilib o'ynab kulib, bee'tibor yurgan yigit-qizlar oila qurgandan keyin oila tebratish tashvishiga tushib, boshqalardan kam bo'lmaslik holatida qattiq jiddiylashib, topar-tutar harakatida bo'lib, tejamkorlikka o'tib, oilasini boyib ketganini ko'riladi. Ana mana shu holatni ham eslatib qo'yilgan. Alloh hamma narsani bilib turadi. Hammani nima niyat bilan yurganini ham, qilganini ham biladi. Shuning uchun Allohning buyrug'iga yurish uchun tezroq oila qurish harakatida bo'lish kerak va ota-onalar va ularni bosuvchi kishilar, jamiyatdagi rahbar doiralar o'zini jamiyatida barcha nikohda yurishini ta'minlash uchun harakatda bo'lishlari kerak
beynəqahlıqdan qaçmaqları lazım bo'ladi. Mana shu haqiqatni hammamiz yaxshi bilishimiz va unga amal qilishimiz maqtubdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.